Tog'li hududlarda ob-havo sharoitining o'zgarishi, kechki payt va ertalab qalin tuman tushishi, avtomobil yo'llarida, ayniqsa dovon yo'llarida ko'rinishni cheklab bir qator noqulayliklarni keltirib chiqarmoqda. Shu bois haydovchilardan o'ta hushyorlik talab etiladi. İçki İşler Vazirliği Cemaat Xavsizliği Departamenti, Yol Hareketi Xavsizliği Xizmat Xodimleri, haydovchilardan transport vositalarini boshqarish paytida, ob-havo sharoitini inobatga olishlari zarurat bo'lmaganda, tungi vaqtda harakatlanmaslik, piyodalardan yo'lni kesib o'tishda o'ta ehtiyotkor bo'lishni so'raydi. Respublikamiz tog'li hududlarida ob-havoning keskin o'zgarishi, qor yog'ishi va avtomobil yo'llarida muzlamalar hosil bo'lishi, havo haroratining keskin sovib ketishi anchagina tajribali haydovchilarni ham shoshirib qo'yishi turgan gap. Ayniqsa, kunduz kuni qor va muzning erishidan hosil bo'lgan suvlar tungi vaqtda qayta muzlab, sirpanchiq hosil qilishi mumkinligini unutmaslik zarur. Hozir biz mana Toshkent viloyati Bo'stonliq tumani Chimyon yo'liga olib boradigan yo'lda tirbandlikni to'liq bartaraf qilindi. Ushbu tirbandlik asosiy sabab haydovchilar tomonidan bir-biriga hurmatsizlik, ya'ni qarama-qarshi yo'nalishga chiqib harakatlanayotganligi natijasida tirbandlik yuzaga kelmoqda. O'shaning uchun ham haydovchilardan ushbu yo'lda harakatlanayotgan vaqtlarida qarama-qarshi yo'nalishga chiqmasliklarini, ob-havo sharoitining inobatga olib, qor yog'ishini saqlab, bir-birini hurmat qilib harakatlansalar, shunda tirbandlik ham bo'lmaydi, asab buzarlik ham bo'lmaydi va boshqa ko'ngilsiz holatlar ham bo'lmaydi. Bunday vaqtlarda belgilangan tezlik talablariga qat'iy amal qilish muhim ahamiyatga ega. Qor yog'yapti, yo'q, yo'llar tinimsiz ravishda yo'l tashkilotlari tomonidan tozalanmoqda, harakatlanishga ishlar olib borilmoqda. Yo'l harakati xavfsizligi xizmat xodimlari haydovchilardan tog'li hududlarga chiqishda yetarlicha miqdorda yonilg'i zaxirasiga ega bo'lishni, istish tizimi, oyna tozalagichlari nosoz bo'lgan, yaroqsiz shinalar o'rnatilgan transport vositalaridan foydalanmasliklarini eslatib, ularga harakatlanish xavfsizligiga oid tegishli ko'rsatmalarni berishmoqda. Shu o'rinda haydovchilarimizga ayrim tavsiyalarni bermoqchi edik. Tahlillarga ko'ra, sirpanib tepalikka chiqa olmayotgan aksariyat avtomobillar qishki mavsumga tayyorlanmagan. Ko'pchilik haydovchilar yozgi balonlarni qishkisiga almashtirishmagan. Ayrimlarning balonlari xizmat qilish muddatini o'tab bo'lgan. Bu esa tog'li yo'lda qor yoqqanda ma'lum qiyinchiliklarni, muammolarni keltirib chiqarishi mumkin. Ana shularni inobatga olgan holda har bir haydovchi belgilangan qoidalarga amal qilishlari lozim.